Yangi yil dasturxoni uchun tortni nega aynan Feyadan olishingiz kerak? Birinchidan, tortlarimizning ichi tabiiy va mazali mahsulotlardan tayyorlangan. 4 qavat mayin biskvit, 3 qavat tabiiy uy qaymog'li мороженое krem va turli xildagi начинка lardan tashkil topgan. Ikkinchidan, tortlarimiz dizayni sizning yangi yil dasturxoningizni o'zgacha tusda bezab beradi va bolajonlarga ko'tarinki kayfiyat baxsh etadi. Uchinchidan, tortlarimizning ustini qoplash uchun shanti kremdan umuman foydalanmaymiz. Biz hammasini фирменный мороженое kremdan tayyorlaymiz. To'rtinchidan, bu yilgi yangi yil tortlarining dizayni 15 xilda bo'ladi. Beshinchidan, tortlarimizning ko'rinishi va narxini xuddi siz istagandek qilib beramiz. Oltinchi va eng asosiysi, tortlarimizni biz muzxonada oylab saqlamaymiz. Ularni bayramga yaqin qolganda tayyorlaymiz. Shu sababdan tortlarimiz soni nisbatan kamroq bo'ladi. Buyurtma berish uchun direktdan murojaat qiling yoki mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Shoshiling, tortlarimiz soni chegaralangan.